Assalomu alaykum. Sizlar bilan Kamina Islomjon do'stlar, mana bugun uje Qo'qon mashina bozoriga yetib keldik albatta. Sizlar so'ragan mashinalarni xudo xohlasa chiqaramiz degan niyatdamiz. Albatta like'larda emasdan kanalga obuna qo'yib, undan tashqari qo'yib turgan videolarimizni iloji bo'lsa oxirigacha ko'rishingizni sizlarga tavsiya qilaman. Men unda sizlar vaqtlarni ko'p olmayman, video roligimni iloji bo'lsa tezroq boshlashga harakat qilaman. Qo'qon mashina bozori o'rtoqlar. Qani unda men ketdim. Mana Qo'qon mashina bozori do'stlar. Do'stlar, Hyundai Portier avtomobili Qo'qon mashina bozoridan 2010-yil. Ya'ni 1 tonnaligidan 285 aka uzunligi. 285 ligidan metallari bor. Motor 26-talik. Mana holatlari. Kraskasi toza mashina deyapti, kraskasi yo'q deyapti. Salon bitta ko'rishchi aka. Qani? 2010-yil. Yurgani 420 7000 yurgan ekan. Podagresidida bakoy qizidi 5 bosqichli konditsioner pechkasi bor. Holatlari. Ko'rinishlar. Orqalarda joy bor. Ikki xollar qilingan, yangi. Ular yaxshi tenti bormi aka buni? Tenti yo'q-a? Tenti. Tenti yo'q. Metani bor ekan. 26 talik qo'sh balon, zapaska baloni chi? Bor, bor ekan. Zapaska baloni bor-a? Ha, bor. Ha, qancha endi aka buni? Bo'li yopishtirib gapiraveraman aka. Sen nima Nech pul puli bo'lsin, nech pul puli bor qo'ng'iroq qilsin. Bulida qani aytib qo'yaring aka. 13.5 ming kami bor-a. 10 tepasi qo'ng'iroq qilishversinmi? Tasdiqlaymiz. Kelishasiz, telefon nomeringiz 260 86 367 raqamiga aloqaga chiqaveradi. Xo'p. Mana ko'rishlar tenti yo'q a, lekin tentiga ruxsati bor. Metallari bor ekan. Yuk bosganmiz, o'zingiz minib yurgan mashinami? Nechta tonna bosgansiz aka buni? 2 tonnada, normal. 2 tonna. Yaxshiroq bo'lsa. Xo'p, xo'p, bozorimiz bo'lsa aka. Kraskasi tozami aka, toza deysiz? Toza deydi. Xullas mana shu mashina. ...2013 yil Hyundai Portier avtomobili tentli segan, tent ruxsatlari bor. Zavodskoy tentli, metallari bor. Yurgani 222. 222 ming yurgan. Kraskasi qanaqa ekan buni? Kraskasi toza. Kraskasi toza. Atkep ko'rsatib olaveradi. Motor qanaqa ekan buni? 33 talik 6 bosqichli, ha? Olovlari yaxshi ekan. Kim bunu ikinci yıl? 33 talik. Badagresi dina. Zako yıkızıydı. 6 baskışlı. Kujinli. Orkalarda joyları bu. Kaç yürge bu zeka bu? 222 bin yürge. Rol bu yürden. Paske tepe yakıp. Regal yok. Siz buladın indim. Çikollar uzun iki radnoy. Ortada barı var. Paske tutsa. Götürseyiz. Siz dina buladı. Metan iki de metan var. 100 talik mi bu? 100 talik. 100 talik. 200 buladı mı şimdi? Zapaskası şey. Ha, Kariyadan kelgan holatda turibdi hozir bu. Ana holatlari, tentga ham hamma yoqqa ruxsati bor ekan. Narx qancha endi aka buni? 14.5. 14.5 ming kami bor.
Variant bo'li berishlarga bormi? Yo'q. Faqat naqdan. Mashina bo'lsangiz. Texnika olganmiz, shuning uchun. Ha, sotiladigan narsalar aslida. 1 tonnalik, ha? 1 tonnalik. O'zi bozorga tushib qo'ysiz, sotiladigan qanday ko'ring endi. Tentlari. Ha? Sotiladi? Yo, endi hali sotiladigan narsa bo'lsangiz ketamanda. Narsa masidi deyman. 11 ming atrofida gaplashsa bo'ladimi? Yo'q, yo'q. Tepasidami? Telefon nomeringiz? 94'lik 490 71 76. Aloqa chiqish o'ra o'zingiz nomeringiz ha? Generalni so'rasa beraverasizmi? Beraveraman. Kraskasi toza deysiz ha? Xo'p, bozorni bersin aka. Metallari bor aka mana. Ular bo'lmagan ha, motorlar yaxshi aka. Kiming 10-yil Kia Bongo avtomobili. Tepada refrigerator bor. Ya'ni xalidan nega ishlaydi? Metallari bor ekan. Salonlar yangi. Ikkita zapaska baloni ham bor mana. Qancha yurgan ekan bu? 230 000 yurgan. Bit shilinganmi? Turtilgan joyi. Balon holatlari, metallari bor. Balon teshigi ham bor. Ko'rishlar. Ko'rishlar. Salon 329 ming yurgan. Magnitofonlar bor. Konditsioner bormi aka bunda? Konditsioner bor. Refrigerator ishlaydi. Sedenlar o'ziniki, kojinni. Orqa taraflarida ham joylari bor. Kiming 10-yil. Kraskasi? Yo'q ha. U yo'na gap chepmagan. Nari tomonda esa qashqasi chiqib turibdi. Narx qancha endi? 12 ming. Kami bor. Unda atrofida gaplashilaveradimi? Yo'q, uning tepasi. Tepasida. Telefon nomeringiz? 99'lik 998 94 79 aloqaga chiqib turadi. Qayerdan mashinasi aka bu? Chiko'prikdiki. Xo'p, bozordan aka. 2006-yil Hyundai Porter avtomobili. Starex motor qo'yilgan, 396 ming yurgan do'stlar, tepada refrigeratori bor, ishlaydi. Kraskasi toza aka. Kaltagi yo'q, bemalol ko'rib olaveradi. Balonlari yaxshi. Starex motor qo'yilgan. Metan, propan, koda ham yuradi. 197 ming yurgan. Mana holatlari. Ishdan kelingan, uborkiga vaqtim bor. Ishdan har kuni ishdan mashinani minib bozorga chiqasizmi? Roldirga lifa qilgan joylarigacha bor. Hozir kelishdi, aslida gazi bo'ldi. Toshkentdan kelganimcha qiziqqanlar bo'lsa, aloqaga chiqsa. 2006-yil Hyundai Porter avtomobili. Mana ikkita zapaska baloni bu yoqda turibdi. Qana qiziqqanlarga arzoni. Hamma yo'q ishlaydi. Nech pul endi bu narxi? 11.5. 11.5 so'rayapsiz.
Şiştir seni hemen dese? 9.5'de kördüm. 9.5'de bir yansız. Kördüm. Az bir hemen dediniz ki. Meyve kesinlikle. Abone açıla basa 9.5'de bir orası. Ama şiştirge. Metan propanı var. Evi olmuş ne yani? Kursat var orada. 60 bu en can. General'ın diyor abi. Dakimi tamam mı? Dakimi yok. General'ın da bir orada. 30 olamadı ise? 30 ben var orada. Telefon numar o mu? 90'lik 777-71-16 rakamı gel. Alaka geç kurasla 11.500 kemi var. Lekin 9.5 şiştir bu ise. Sen ama variantlar yok mu? Yok. Variant yok ha? Ha, pul kirek fakat nakke satılıyor. Ha, üstü ilacı yok ha? Hop. Ben o kalıtları. Refrigerator kalıdınlıklarım işleydi ki ha? 1 tonnalıgı. Bir valga kança çıkıyordu ki? Neç tonla çıkıyordu? Az taraz götür yaptım. Tarazı koymayaptım. Bu da tarazı çıkmıyordu. Çıkmıyordu ha? 2 tonluğa geçemeyken başlayalım mı? Haa, bu 2 tonluğa varmıyordu oğlum. 1 tonnalık mı bu? 1 tonnalık, 2 tonluk. Sırıydın 2 tonluğa çıkıyorduk yani, olsa 2 tonlu yüktü, bir valga çıkıyorduk yani. Metanı, propanı, bar teyyar 9.5 nakbısa sıra satadık yani. Hop, o zaman üzerine 2006 yıl Kia Bongo avtomobili. Refrigerator tepede işledi mi hala dindik? Hala dindik geçer işledi. 1 tonnalık Kia Bongo soruyorlar için 50 rakamı da gidirandı dürtü gerek de. Balonları uzun balonu mu bu? Başka balon koyulgun eken ha? Koyulgun eken, elmesken eken balonlar. Metalları var. Ne burad? Oldu ben konuşuyorum. Bunun arkası böyle bu. Bana halatları görüyorsunuz. Tagi de namazı var yani. İkide zapaske baloniyem var. Paralar var. Oyun çap. Resullar koşturulgen. Arkasını açıp kursatınız bana. Sitine kız idi kendisi ha? Kendisi ne var ha? Kendisi ne var? 26 talik mi bu? 26 talik. Kocinli uzunu, linnumu bilen bir kalaka yani. Radnoya gen. Rolden gülük yakıldı oncayı var bunda yan. Magitafonları yem işleydi ha? Magitafon peşkası işleydi. 246 bir yürgen. Hani orkada joylar yan var. Narx qancha endi aka bu? 10.000. Kami bor. Nechta pul bor qo'ng'iroq qilsin. O'lida qan qilib ko'ray aka. 8 dan oshig'iga yerlashilaveradi. 8.000 nechta pulga kirdi o'zi? Endi chiqdingiz. Endi chiqdingiz ha? 8300-8400 shunaqa atrofida gaplashilaveradi. Variantni ham gaplashsa bo'ladimi? Yo'q. Faqat nahkam. Mashina bo'lsa-chi ustiga. Ya biz ishimiz yo'q. Ha, ishimiz yo'q, shuni sotmoqchisiz. Bu pervalga chiqyaptimi aka? Nechta tonnadan chiqyapti? Endi qiziqda. 2 tonnadan chiqadi, sredni ha. Hozir hayotda 2006 yil bor ekan. Men xuddi shu gapni gapiryapti. Ha. Bular tarozga qo'yilmaydi lekin ha? Yo'q. Kraskasi? Uzun iki mi? Bu fer yamlaşken ha lekin? Evet. Sepilgen mi? Hop. Xullas, mana şu holatda qiziqlar aloqaga chiqsalaring 8 da tepasida gaplashaveramiz 8300-8400 shular atrofida gaplashaveramiz deyapti. Hop, telefon numaringiz? 99'lik 834 57-88 ga aloqaga chiqaveradi. Mashinaning umuman aybi yo'q. 26 talik. Motorda ishi yo'q, mosida ishi yo'q ortiqcha. Qayerdiki aka mashina? Namangan. Namangandiki. Generalni deyurasizmi? Yo'q, prostoyda. Ha, prostoyda deyani istirasiz. O'tkizib olaman yoki generalni so'rasa, berurasizmi? Egasi bor. Ha, bo'ldi, bo'ldi. Xo'p, bozorni bersak-a. Sog' bo'ling. Xo'p,
Zavoddan 6 çıkan, dokumentda tek pasportda 7 bu. Şunaqa mı aka? 7. Hyundai Porter avtomobili. Bu nima bu aka? Xolodilnigi bormi? Termizlisi, ha? Termizlisi qancha yil qo'ygan? 340 ming yurgan. 340 ming yurgan ekan. Mana holatlari. Yetani bor. Kreskas qanaqa ekan buni? Kreskalar eshigida bor. Qaysi eshigida? Udar bo'lma, ha, eshik almashgan, ha? Udar bo'lma, eshik almashgan. Ha, udar bor. BMW Q85 da. Uzunligi shunaqami aka? 285 zapaskalar bormi? Bor. Bitta zapaskasi bor ekan, ha? Bor. Ikkovi ham bor, ha? Ikkovi ham bor ekan, demak, ha? Ikkovi ham bor ekan, metallari bor. Motor nechili buni? Starex motor tarafda. Starex motor. Korobkasi bilan, ha, 327 ming yurgan. Konditsioneri bor, holat pechkasi. 6 bosqichli. Ya'ni Starex motor qo'yilgan deyapti. Korobkasi bilan. Roller egilgan qilgan joylari bor. Lindon pollik o'ziniki. Orqasida joyi bor-da. Mana elektr paketlarigacha bor. Bu narx qancha endi? 10 ming. 10 ming kami bor. Nechi pul puli bor qilsan aka? 10 ming chek kamroq puli bor. 9 ichida gaplashilaveradi. Ha, 10 ming kami bor deyapti. Endi 1000 dollar o'tib bermaydi. Yo, 1000 dollar 9 mingda ichida deyilyapti aka. Bu 9 mingda ichida deyilgandan keyin 10 da past 9 tepasi bo'ladi. Shunaqa gaplashilaveradi, to'g'rimi? Yana kelishasiz qolganini. Telefon nomeringiz 90 lik 362 19 11 90 lik ha bu. Qayerda mashinasi aka? Bog'dod. Bog'dodki. O'zingiz nomingizdami? Generalniga? Hamma tarafiga. Gaplashilaveradi, ha? Xo'p. Kami yo'q ha ortiqcha? Yo'q. Motorlari yaxshi. Javob. Xo'p. 2000? 2004. 2004-yil Hyundai Porter avtomobilini duvel kabinalisidan so'raganlar uchun saka diskalar bor, tenti ruxsat bor. Tentiga ruxsati bor. Lekin tenti yo'q, ha? Tenti yo'q. Tentlari yo'q ekan. Holat mana shu holatda. Motori? Motori 26 talik rodnoy motor, metani bor. Qancha? 560 ming yurgan. 5 bosqichli konditsioneri, magnitofoni, pechkasi ishlaydi, o'rtada barlari bor. Ko'tarsangiz, sidina bo'ladi. Oldida balon yangi. Balonlar yangi bo'ldi. Bu yerdan pastga tepaga regulyovka qilsangiz bo'ladi. Elektr paketlar bor. Holati yaxshi, holatda kreskasi qanaqa ekan? Polniy bo'lgan. Kosmetika qilingan, ha? Kosmetika qilingan ekan. Dar bo'lmagan. Dar bo'lmagan. Hamma yo'q o'zini radoyin mashta turibdi, ha? Nechi bu? 220 mi? 220 ga 160. 160. Nechta tonna? 1 tonnalimi? 1.5 tonna bo'laveradi. 1.5 tonnagacha kutib oladi bemalol. Jarima kelsa bizga qaraladi. Voy aka. Ha. Bu narx qancha bo'lyapti endi aka? 9.5 mingni o'tib berasiz. 2000 nechi deysiz? 4. 9.5 mingdan kami bor. Yurgani o'ziniki o'sha Koreyada yurib kelgan. Koreyada yurib kelgancha turibdi. 9.5 ming kami. Qancha puli bor qilsin? O'sha yuragingizni sizlarga bilib turibman. 8 ning ichida telefonlashaveramizmi? Telefonlashaveramiz. Telefon nomeringiz? 91 lik 296 296 0002 raqamiga aloqaga chiqaradi. Xo'p, bozoringiz bersin. Generalniga gaplashaveradi. Bu firma bas-a? Firma bas. Xo'p.